sebe pegale. Beyler tamam, iyi girmiyor, hoş geldin. Hoş geldin kendi. Hey mana bolla chu yatra qo'ymaydi, o'zim sari mahallayu. Boshu uchun ini qilmagan ekanman, boshu uchun ham boshda bordi. Qulib bo'lsin. Men kelaman degandim. Ha, sizni shuni, ha, sizni bilan o'ziga yarasha o'xlaysiz, bari siz bilan 3-chi marta ushlab oldingiz meni. Shokus! Ilohi o'sha berilayotgan e'tiborni. Shohim reper oramiz ekan, topamiz. Agar xolva, siz bitta qizlarni taklif etmaysizmi? Afandining. Sizlarga qarab sizlari yuz yillik tabassum ko'zingizdagi shohlar. Maza qilib kulmaymiz, maza qilib eshitamiz.
boshlovchiga yoshlar karnavaliga xush kelibsiz. Assalomu alaykum yoshlar. Menga o'xshab har kuni yaxshi inson bo'laman. Boshqa internetga kirmayman deb baribir kiradigan dehqonlarim. Tayyor usta, haroratingiz o'xshab yuqori kayfiyatda bo'lib o'tadi. Bugun biz bilan hech ham zerikmaysiz. Ovozingiz eshitilmayapti. Xo'sh, bu yotaman. Eshitilmayapti. Bu taraf. Bu taraf. Bu taraf. 30-iyun, yoshlar kuni munosabati bilan barchangizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Hammamizning xabarimiz bor, konstitutsiyamizga qo'shimchalar va o'zgartirishlar kiritildi. Toshkent yoshlar karnavali ishtirokchilari bugun ishontirish mumkinki, unutilmas, qaytarilmas va takrorlanmas. Assalomu alaykum, Jahongir Abidovich, olqishlamasin. Chiroyli karnavallarni tashkillashtirasiz. Katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar. Bu yoshlarning kayfiyatini ko'tarish, har kuni kelajakka intilishini bizga har kuni ta'kidlagan muhtaram prezidentimiz va ular bunday bayramlar qilayotganlari uchun o'z minnatdorchiligimizni yoshlar nomidan tilab qolamiz. Meni ham 20 yoshga yoshargim keldi. To'g'risi bizni yosh bizani yoshlarimizda bunaqa ko'chalarga chiqib 10 mingta odam yig'ib bunaqa chiroyli karnavallar, bunaqa chiroyli bayramlar umuman yo'q edi, unutilib ketgan edi desam ham bo'ladi. Hurmatli prezidentimizni O'zbekistonga olib borib o'tgan yangi siyosatlari, yoshlarimiz aziz yoshlarning qo'lida hech qachon rivojlanmasdan qolmaydi. Boringizga rahmat. Rivojlanavering. Bizlar prezidentimiz topshirig'iga asosan bunday karnavallar, bundan-da chiroyli bayramlarni o'tkazishdan charchamaylik. Har shaharimizning har to'chkasida, har rayonida, har mahallasida, har bir ko'chasida shunday bayramlar bo'lsin. 30-yil yoshlar kuni deb e'lon qilganlar va har yili aynan poytaxtda mana shunday yoshlar kuni munosib boshqa, demak, hududlarga o'rinni bermay, birinchi o'rinda bo'lib ketmoqda va bugungi shou ham ishonamizki yoshlarga chindan ma'qul keladi, to'g'rimi? Ana endi juda ham chiroyli oqshom bo'lib o'tadi. Katta rahmat Jahongir Abidovich. Biz esa hozir oltin medal sohiblarini aniqlashga yordam beramiz. Tabriklaymiz. Keyingi g'olibimiz Hamidova Mushtari bonu Hamza qizi. Gülderas va davomiy qarsaklaringiz bo'lsin. Jahongir Abidovich, bir daqiqaga sizni ushlab turamiz, chunki bu jarayonni siz ko'rmasangiz bo'lmaydi. Toshkent yoshlar karnavalida 10 mingdan ortiq yoshlar ishtirok etdi va biz hozir ayni damda ijodkorlarimiz tomonidan taqdim etilgan video orqali
Барбар мен ұшылмайсың
سگیلر دوستلر یپیو خوشم آمید همزم خواهی اکی فتح آخر گچه نشتانم بده یعنی یکولم بده اصلا من یکی الان آمدن چه خواه آزم بیاده که برای یکی الان یکی وزو یاش لرمز یکی اتلا قسل آزم بلو آلمز کن وشن چی محمد ده منگه گفت زی منگه آزم قسله ده منحکمه منو بله چه ویادر قویمید وزم زر محله یو بول ماشنقه ماشنقه قزلانم نو پس که چوبس میکروفون اشلامی خالد قزله بلسیز اگر ماشت که کلم از دل ایر تلم نا کسیم دزمان لب گرشگن دوره نا وی اینه نه بولده بولده چنگ سی ایر تلم که چنگ لازم خواه گلی ویدیو دوام ایترامس خواه چون نیزم اینده دوستان نمبر تاکی سی آیر دوار میلی ده توپ بیلیم کالو آلدنگن یورای عجایب تر آنه ارنه کلیم بیردلر دوره ما السلام علیکم qirmizi olma shirin bo'larkan yarim oy bir kun to'lin bo'larkan to'ygacha sevgi bu orzu havas haqiqiy sevgi keyin bo'larkan mana haqiqiy sevgi to'ydan keyin bo'ladi albatta gap bo'lishi mumkin emas bu gapingizdan nafaqat haqiqiy sevgi to'ydan keyin bo'lishini balki keyingi mehmonimiz kim ekanligini menimcha yoshlar tushunishdi to'g'rimi kim ekan سخنه مخوانه کم اوزبیکستان ده خزمت کنسد کن ارتیست اولوغ بیک رحمت الله Давай, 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 давай
دوست ماست. آنهاه خازن بپایید. خراسان. ماشین چنین نکنم گنا گنا ماشین چنین ماشین آرد. کل ماشین. زور. یاش دارگی چنین کردید ما که ماته. بسیار کیل آدم خودش نکه. لکه لکه ماشین گیاهی هم میشه. برای این کار نمیومد. یاش دارشون. اما یاش دیگه من تلفن کردم و اخلاق خالصه نه نه قبل از آبنم چرا نمیشون بازم من شخصی که چی کشیدم من شخصی دم من بازم من کلی هنگی کشیدم من خامنه یه کلیپ من سریع که هوا لگرم خدا خالصه خانزاده سرچپ بجوده تزومی سیز چرچمی روزگارم کتیم سیز نه یه یرده اتریم سیز سیزون بار روی آدم که بیم آن نامیلی زنی که لاده نمکل از خوشحال ترسی لی واین آلاس اگین لاسی آه بله خخمیزه وای بله نامی چه بله قدم کب من کلمه میگم بکن آه سیزی مخلی آه سیزی مخلی ای اخشم است سرتان است تزوم است سرتان سیزی نامیلی زیم اسم هزه یکی دن که گن سرتان میابسم تزوم است نامی چه بله قدم کب هم نهایت داده هم از من مخلی زد من که اول گنده کل دیده همان از گریج اخلاقی سوارس بودم چون چه مرتضی شلوغ دیز منه؟ باستان میگم گینسیز سرسال دیز من. سیب خوگانیدم. اصلی کت. وای سعید احمد سیب پاپت. آنو اینترویو دیزیز دارم که کلی تاب کنده دیگه گفیم. سیزی اینترویو دیز کوچه بنام که من یه جلو داشته و من بر قصد داشتم سه. وای باستان. یادش منم. نه پکا بودم. داخل است. کس خوش نیست دامز بگم. بگم داخل است سمیر لایم ایا بلام. خدا دیگه شد. یعنی تو یک دیوتو دیس خشن شد. اوه چخته اوه کیچه چخته. آه بیت بیت از برنده. پریمیره بولم. وای گپی. شوکوز دا پریمیره بولم. شوکوز دا پریمیره. شوکوز. شوکوز. کانوال دیگه تشکیل کرد اول تا. اردوان عمر. حاکم ممیز. ها حاکم کلیدن. بریگالیده. رحمت خدا خواسته است؟ اشتا تردن که آدم منچه که سیزی دیبه هم کلیش که منم چه یارم ها؟ دولت مزده یاش داگه نسبتن که دیم اعتبار کچیلی باید دو خواسر شونجون باید یاش داری یقلب دردو پرب دردسیز باشو خوسته من جده هم خوسته من چونکه دولت مزده پرزیدنت مزده مشتاقه یاش دار اوچوش دار کارنوال جرالی داد اوزمیکس کنوا دی کارنوال سعید احمد یعنی تو یک تیاره کن سیزن با میانگیلی. البته بار. خدا خواهد بگو نه ما خدا خواهد. کنن والد پرمیر. البته. کنن والد پرمیر. سعید احمد سرسام. کسلا، سه شاهرخ دیم، سه شاهرخ رپر، نمیت زوال دادن، خوشگلانی چند دانه است نه، این دنبال شاهرخ دیم، سه چپید لذت، خوشگل کارش کردی، خوشگرانه، یارانه، یارانه، یا بیا بله تا یا خم برات تو خوشگل کیلش کردی کس اخ نده، خب ورداله توشین گیوشتر کار نیفته، یا بیا دوره؟ از اون جدید چرایی چکشی بود، سپورچیلار میزنم جدید چرایی چکشی آشپزلر، آشپزلر جدیدم چرایی بیان کلشته، پس کشتر شاخل ریپر آرامز دیگر، دوباره خانه هایی سرفته، آرامز دیگر، بود درست بارمه
Hozir bizga e'lon qilishyapti, hurmatli do'stlar, mana hali kutib o'ylagan ssenariy yo'q edi. Shohruh reper oramizda ekan. Qachon topsak keyin e'lon qilamiz. Keling, ular qo'yishmayapti. Ungacha esa menimcha hozir biz bilasizmi kim bor mehmonda? Kimni? Bilasizmi? Aha, internet tarmoqlarida juda mashhur bo'lgan uchlik apartmani qizlari. Eng go'zal qizlar, har doim bizni kayfiyatimizni ko'taradigan afandining qizlari ham bugun Toshkent yoshlar karnavalida biz qachon sahnaga chiqamiz deb o'z navbatlarini kutib turishdi. Shohruh rafni yo'qligi qariga. Tendagi ahvolni qaranglar. Abar xon bo'ladi. Siz bitta qizlarni taklif etmaysizmi? Assalomu alaykum. Kuchim yetgancha. Ana. Siz nima ishingiz bor? Meni eshitsam-a? Hech chiqmagansiz-da. Avandi kerak bo'lsa, nima qilasiz, mana? Omad yor bo'lsin, Jahongir. Ha, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi. Zerikib qolmayapsizmi? Nimaga zerikaman, masa qiladigan. Bitta kofta avlod vakili bor u yerda. Yana bitta hozirgi maktab o'quvchilari ham bor. Ha, yo'q-ku. Sahna markazida o'sha duet. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Kim ekan? Kim ekan? O'zbek estradasining eng latofatli xonandasi. Ozoda Mursaidova va bloger Lil Xurrav. Kelajagi porloq, xudo xolasa o'ylaymanki, yaxshi.
qutlug bo'lsin aziz yoshlar. Kirayotgan bayram bilan yana bir bor sizlar bizni suyangan tog'imiz. Siz ishon. Yoshlar karnavali davom etadi. O'zingiz eshitiryapti. Gapirishimizga emas, yuqori temp, yuqori kayfiyatda davom ettiramiz. To'g'risini aytsam, sizlarga ko'ribman, sizlarni, sizlarga qarab, sizlarni yuzingizga tabassum, ko'zingizga ishonch ko'rsatsin aytsam, havasim keldi. Mazza qilib tushyapsa. Va biz ham mana bu yerda pastda mazza qilib tushyapmiz. Yana bir bor Ozoda xonam Nursaidova. Katta rahmat sizga chiroyli qo'shiqlar uchun o'ylaymanki sizga o'zim aytsam hozirgacha qo'shiqlarni mazza qilib tinglaymiz, mazza qilib eshitamiz. Menimcha sizlar ham bir seriya kerak. Hozirlik to'xtab turing. Bundan beri Leo nima deb aytmoqchi edi, lekin mikrofonlar ishlamayapti, shunga o'zim mikrofonni mutlaq qilaman. Mani mikrofonim ishlamayapti-da. Hammaga salom. Bitta ovozingizni eshiting, mazza qilib. Voy do! Jida gullaganda asalari qo'nar ekan gullar. Salomlar sizlarga Jahongir bosir uchun. Marhamat ko'chalar yo'qa. O'zingizlar shunaqa. Xush kelibsiz. Jahongir Bozjon, mana bu o'ynadi-yu, charchab qoldim.
نیچی کرد وایل چاچه میاد تو لحاظ شنگا وایل ما رو کامل نکه من زنده بیا طرف ما کیابیو بله که بیش با شنگا خون نکوت بیا طرف پیش کردارم از خانه خانه پیش کردارم زن دیکسون یاشلر بگون پای تختی یاشلر یه خواص تغییر کرد باشدی دیجی مزنا تکلیف تماس سخت ده دیجی کینگ موزارلا مرحبا می تایور ما خب موسیقی رقص که چشکه همه تیار من تا آرقه دیگه نسلم خولی لنی کرو من یک رو که آنه بکر ایلم مصر الله قسم لنی ایش خوش دیگه بولنم خنده برگیش تیار سلام Samba va, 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 sam